Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar, bitta men sizlarga hozir kalitni sanab ko'rsataman. Bu kalitlar nima uchun, qayerga kerak bo'lyapti? Bizi Surgut shaharimizda hozir elektriklar yetmayapti. Endi elektrik o'zining ishini qilgan yaxshi deb. Buni qarang, hozir nechta kvartirada bitta elektrikimizda, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, beshta kvartira hozircha. Ertaga yana ikkita kalit olish kerak. 5 ta kvartiraga bir kunda 5 ta yerga borib ishlayapti. Agar siz ham elektrik bo'lsangiz, keling mana ishni o'ringizlar. Elektriklar yetmayapti bizga. Biz o'zimiz ham elektrik bor, lekin biz o'zimiz ishimiz bor, remont qilamiz biz. Oddiy elektrikni o'zi bo'lsa, mana elektriklarga ishlardi, mana kalitlar ko'ryapsiz. 5 ta kvartiraning kaliti. Hammaning ishiga omad, suhbatda bo'ling, yuraqlashmang.